Hop, yana bitta narsa, Qirg'izistonning muftisi qamoqqa olingan. Qirg'iziston muftisini qamoqqa olinishligiga sabab qilib haj masalalaridagi korrupsiya misol keltirilgan va buni birinchi bo'lib hurmatsiz besh barmoqiy tarqatyapti har joyda. Yan Pan, Chin Chinpin, Abu Muslim unga loyiq emas u ism. Ben juda katta ehtimol bilan bunu maskirovinni ism deb bilyapman. Asli o'sha Yan u, Yan. Musulmonlarni musibatidan semirayotgan bola. Qirg'izistondagi siyosat sal boshqacharoq birodarlar. Qirg'izistondagi siyosat boshqacharoq. Yangi hukumat, yangi iqtidor kelganligi uchun u muftiylarini ham o'zidan bo'lishligini xohlaydi. Meni taxminim, meni ehtimolim, meni ehtimoliy taxminim bu mufti sal oldiroq ishdan olingan, sal oldiroq. Ishdan olingandan keyin nimalar qanaqadir yo'l bilan yana qaytadan saylangan edi. O'sha qaytadan saylanganini yangi iqtidor, yangi siyosat menimcha payt poylab turgan ekan shekilli. Hozir endi buni yana ishdan olishdi. Meni bilishimcha Tuhmat birodarlar, u mufti Alloh umrini uzoq qilsin, Pokistonda o'qigan ahli ilmlardan edi. Endi aqidasi, tushunchalari haqida meni aniq tushuncham yo'q, lekin ko'p Qirg'izistondagi birodarlarimizni guvohligicha yaxshi ahli ilm odam bo'lgan, yaxshi odam bo'lgan. Uni olish siyosiy o'yin. Chunki Qirg'izistonda 1996-yilda Kimsonboy Aji Abdurahmonov degan kishi muftiy bo'lgan. Siyosat o'zgarib, siyosat o'zgargan zahoti 1996'da siyosat o'zgargan. Siyosiy jihatni bilasizlar. Abmineniyev nelegetni legitimnistri. Ya'ni legitim emas, nelegitim. Ya'ni noqonuniylik bilan ayblangan. Legallashtirish, legitimlashtirishga noqonuniy yo'l bilan yurgan. Ya'ni bo'yniga ayb qo'yilgan, ya'ni. Ruschani qotirdimi? Xo'p. 2000-yil. Uni o'rniga keyin kim bo'lgan? Molda Abdusattor Majitov degan birodarimiz bo'lganlar. Bu kishi 2000-yilda yana ishdan ketgan. Bu kishiga ham ayblov qo'yilgan. Ishdan ketganda yana qaytadan Kimsonboy Aji qaytib kelgan. Kimsonboy Aji Abdurahmonov yana qaytib kelgan ishga. Muftiy bo'lib kelgan. Yana narushenie ustava Duma bo'lgan, ya'ni Dumani ustaviga narushenie bilan ayblangan. O'rniga Muratali Aji Jumanov kelgan. Muratali Aji Jumanovni urib o'ldirishgan. To'ntarishda. Keyin Abdushukur Aji Narmatov 2010-yil. Bu kishi ham ayb qo'yilgan. 2010'da Suyun Aji Kuluyev. Bu kishi ham qandaydir ayb bilan ketgan. 2010'da Ruslan Aji Jumagulov. Bu kishiga ham yangi siyosat kelish bilan almashgan. Keyin Chubak Hoja Jalilov. Alloh rahmat qilsin. Bu kishini ham ayb bilan ishdan olishgan. Keyin Rahmatulloh Hoji Egamberdiyev. Bu kishi 2021gacha edi. 2012'de edi. 2021'da Maqsad Hoji To'xtamushov degan birodarimizni hozir oxirgisi. Bu kishini endi poraxo'rlikda ayblashyapti. Ya'ni siyosiy urinish bu. Musulmonning obro'siga nisbatan har xil g'ibat, tuhmatni tarqatmaslik kerak. Ehtiyot bo'lish kerak birodarlar, tilimizga javob beramiz. Muaz radhiyallohu anhu ga payg'ambarimiz tillarini ushlab ko'rsatganlar. Bunga ehtiyot bo'l deganlar. Biz til bilan ham tushamizmi bir narsaga deganda payg'ambar alayhissalom sakalatika ummaka ya Muaz. Onang yo'qotib qo'ygur. Jahannamga asosiy shung'ishlik til sababli deganlar. Bir musulmonning obro'siga tajovuz qiladigan gapni gapirmaslik kerak.
Allah nacat versin. Tuhmat meni böyle şimdi. İlahi Müslümanlarını uzun birleştirsin. Yakında o şey, hali saylo bu mesleğine aldın, işten alın gendi, kaytaptan otur gendi de bu kişi. O şey cezasını alış yaptı benimce.